shu kunlarda buvaydada uning mahallalarda yuz berayotgan o'zgarishlar amalga oshirilayotgan hayotbaxsh islohotlar qilinayotgan ezgu sa'y harakatlar zamirida ham xalqni rozi qilish odamlar uchun munosib turmush sharoitini yaratish maqsadi mujassamdir mahallaning muammolari aholining murojaatlarini o'rganish orqali buvayda tumanining arab mahalla fuqarolar yig'inida ham suv ta'minotiga talab katta ekanligi aniqlanib ishga kirishildi va ichimlik suvi tizimini qurish rekonstruksiya qilish jarayoni yakunlandi bir milliard ikki yuz million so'mlik loyiha endi arabliklarning toza ichimlik suvi bilan bo'lgan muammolar yechilishiga xizmat qiladi hamqushlarimiz kayfiyati judayam yaxshi mana shu o'tiz yilik orzuimiz amalga oshdi deb o'ylayman xudo xohlasa olti mahallamizni shu o'ttiz yil davomida shu suvlarimiz qiynab kelardi hamma xonadonlarga suvlar kirib bordi hozir mana hozirgi kuna hammani xonadonida suvlar bor hammani xonadonida xursandchilik hozir eng asosiy bularga rahmat aytgan hammasi prezidentimizni qarorlari bilan aholimizni murojaatlari mana hozirgina o'rganilib mana amalda bajarilyapti prezidentimizga rahmat davlatimizga rahmat mana shularni qurib shu kungacha yetkazganlarga rahmat hammasiga hammalariga tashakkur aytamiz xalqimiz nomidan odatda olijanob ishlar yurtning katta kichik ezgu tadbiriga hurmat va ehtiroam bilan qaraydigan obodlik tushunchasini yuragidan o'tkaza oladigan fidoyi va g'ayratli insonlarning harakati bilan amalga oshiriladi davlatimiz rahbarining maxsus qarori bilan buaydaning arab mahallasida suvsizlik muammosi o'z yechimini topdi mutasaddi idoralar vakillari tashabbusi va amaliy harakati bilan yangi arab ko'chasi hududida 300 metr chuqurlikdagi quduq qavlanib, suv minorasi transformator zararsizlan tirish uskunalari o'rnatildi prezidentimiz maxsus qarori bilan shu bizni arab mufei yangi arab ko'chasiga yangi quduq qazildi bu yerda yetti yuzdan ortiq xonadonimiz yashaydi besh yuztasida maksimal darajada suv bor edi lekin ikki yuzta xonadonda suv yetishmovchiligi bor edi ushbu ishlardan keyin ikki yuzta xonadon ham xudo xohlasa to'liq suv hisoblagichlar o'rnatilib ichimlik suv bilan ta'minlandi suvdan xudo xohlasa bu arab mufida muammo qolmadi masalalar qolmadi aholiga toza ichimlik suv yetkazib berishga harakat qilyapmiz oktyabr oyini oxirigacha yakunlash kerak edi mana xudo xohlasa oxiriga yetib qoldi yakunlanib qoldi tarmoqlarni ulab to'liq mahallalarga suv tarqatilib ichimlik suvi bilan ta'minlandi hayotimiz shiddat bilan yangilanib borayotgan inson manfaatlari ulug'lanib obodlik tashabbuslari amalda namoyon bo'layotgan bir paytda mahallalarimizning mutlaqo yangicha qiyofa kasb etayotgani og'iri yengil bo'layotgani xalqimiz turmushining yaxshilanib borayotganidan dalolatdir aslida o'zgarishlar imkoniyatlar islohotlar bular butun mamlakat bo'ylab chekka qishloqlarda ham hayotning har jabhasida sodir bo'lmoqdaki ulardan ruhlangan buvaydaliklar tillarida faqat shukronalik yangramoqda